Mamlakatda ilmiy ma'rifiy turizmni rivojlantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Materialshunoslik instituti tomonidan Katta Quyosh sandoniga ommaviy axborot vositalari, turistik kompaniyalar va yoshlar uchun sayohat tashkil etildi. Tafsilotlar galdagi lavhamizda. Materialshunoslik institutida katta hajmli ulkan quyosh sandoni mavjud bo'lib, aynan ana shu obyektni tomosha qilish faoliyati bilan tanishish uchun ko'plab sayyohlar keladi. Institut olimlarining aytishicha, ushbu obyekt qamrov faoliyati kengligi bo'yicha Markaziy Osiyoda birinchi, dunyoda esa Fransiyadan keyin ikkinchi o'rinda turadi. Obyektning asosiy qismi quyosh sandoniga lift bilan chiqiladi, undan yashil makon bo'y basti bilan namoyon bo'ladi. Xalq tilida quyosh batareyalari nomi bilan ataluvchi qurilmalar quyosh sandonidan uncha uzoq bo'lmagan masofada joylashgan. İkkala qurilma birgalikda katta issiqlik haroratini paydo qiladi. Obyekt texnik jihatdan to'liq nazorat qilinadi. Xavfsizlik masalalariga alohida e'tibor qaratilgan. Ayrim sabablarga ko'ra uzoq yillar faoliyati ochiqlanmagan ushbu obyekt tadqiqotchilar va mehmonlar uchun eshiklarini to'liq ochgan. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra Materialshunoslik instituti neft-gaz korxonalari uchun tabiiy gazni turli birikmalardan tozalash va quritishda ishlatiladigan keramik sharlar ishlab chiqaradi. Mazkur mahsulotga yillik ehtiyoj 300 tonna tashkil etadi. 2023 yildan boshlab importni to'xtatish rejalashtirilgan institutda yashil vodorod olish texnologiyalari va materiallari, karbon tolalari ishlab chiqarishning yangi texnologiyalarini amalga tatbiq etish borasida samarali ishlar qilinmoqda. Institut olimlari tomonidan is gazini yig'ish va issiqxonalarda qo'llash uchun g'ovakli absorberlar qo'llanilmoqda. Sanoatda yashil iqtisodiyotni rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha karbon tolalarini ishlab chiqarishni taklif qilyapmiz. Karbon tolasi po'latga nisbatan 10 barobar yengil, lekin 5 barobar mustahkam. Shuning uchun karbonga bo'lgan ehtiyoj doimiy ravishda ortib boryapti. Karbonni olish uchun esa yana o'sha yuqori haroratlar kerak. Bu 300 gradusdan tortib to 2700 gradusgacha texnologik jarayon 24 soat davomida davom etadi. O'ta energiya ko'p sarf qilinadi, shuning uchun qimmatga tushib ketadi. Bizning tadqiqotlarimiz ko'rsatishicha, mujassamlashgan quyosh nurida shu karbon tolalarni ishlab chiqarishda 20 barobar kam vaqtda karbon olish imkoniyati bor ekan. Demak, bu ishlamani hozir biz Dresden Texnik Universiteti olimlari bilan oxiriga yetkazish niyatidamiz. Agarda biz shunaqangi texnologiyani oxiriga yetadigan bo'lsak, O'zbekistonda yangi tarmoq paydo bo'lishi mumkin. Shu yashil karbon ishlab chiqarish texnologiyasi. Institut xalqaro faoliyatni ham yaxshi yo'lga qo'ygan. Rossiya aviatsion materiallari instituti bilan kosmik kemalarni termik himoya qobig'i sinovdan o'tkazilmoqda. Tadbir davomida institut olimlari tomonidan yaratilgan innovatsiyalar keng jamoatchilikka namoyish etildi.